Merhabalar. Nerede aldı da böyle yapmam ben? Borup kayıtıp geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuh. Bugün sizler bilen dolzarp mavzular doğrusunda suhbatlaşamız. Bazı derslerimizde, akademiyede yani bazı gruplarda ders o'tyapmiz. Derslerimizde, zamanımızda dolzar bo'lgan havaricilik düşünceleri ve onların simaları, görünüş halatları doğrusu da sohbetler alıp oraya tutuyorduk. İki de sohbet oldu şekilde. Üçüncüsü ki inşallah sizler bilen başlasak ve irkirrağ mavzuda kılsak. İlkirrak, sizler İslam mahadi talebeleri bu ümmet için aynen bana şu dolzar muammalarının muallacası için tayargarlık kılıyetken, ümmetinin farz-ı kifaya deyip sanalgen ilmi meydanını tolduruş için zümmeylerge bu yükünü alıyetken, talebeler sizler Allah Subhanahu ve Teala bu mesuliyetini doğru his kılıp, onu doğru yandaşıp, ümmet için hizmet kılarlık imkaniyetimizi ata kılsın. Din, İslam, Allah'ınki o uzunin dinini kay yol bilen bulsa da muhafaza kılıp aladı. Kur'an-ı Kerim'de bunu avvaldan ata kılıp koygen. Allah Teala dedi ki, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم İnna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Albatta biz. 5 ta ta'kid bor mana shu oyatda. Albatta biz. Nahnu nazzalna. Biz uni nozil qildik zikrni. Va albatta biz qasamki uni o'zimiz muhofaza qilamiz degan. Zikrni Qur'onni o'ziga, ya'ni ikkita mushafning orasidagi Alhamdu bilan boshlanib Nas surasi bilan tugaydigan Qur'onga chegaralash to'g'ri emas. Zikrdan ko'zlangan murod, zikrdan qilingan qasd aynan o'sha Qur'onni o'zi emas. Nabiy alayhi salatu vasallamning hadislarida, sahih rivoyatlarida menga utitul Qur'an va mithlahu ma'ahu deganlar. Qur'on berildi va xuddi shunga o'xshagan yana vahiy berildi deganlar. Qur'onni yonida Qur'onni yordamchi kuchi bor. Qur'on hech narsaga muhtoj emas degan narsa bu maydonga chiqqanda ko'rasizlar. Ko'p hozir shunaqa siyosiy ixtilof qo'zg'ayotgan odamlar bor. Qur'on va Qur'onni tushunish uchun kimga ehtiyoj bor? Ummatni Muhammad alayhi salatu vasallamga ehtiyoj bor. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Eshitilyaptimi ovozim? Endi eshitilmayaptimi? Xo'p. Bu yoqqa qo'yamiz. Bu yoqqa qo'yaylik, kelinglar. Bismillah. Ikkita o'rnini. Doska turursunmi? Doska ona turursun. Agar internet bo'lsa u yoqda qo'yib qo'ysangiz jonli ham ketyapti. Xo'p. Demak, nima deyotdik? Qur'onning ochiqlovchisi. Qur'onni bizga tushuntirib beradigan manbaga muhtojlik bor, ehtiyoj bor. Agar o'sha ehtiyoj bo'lmaganda edi, biz oldimizda turgan ikkita ya'ni mushaf orasida turgan Qur'oni Karimni o'zini Alloh taolo tushirib qo'yishga qodir edi. Nima qildi Alloh taolo? Oramizdan bir payg'ambar sayladi. Uni u bilan birga yonma-yon turgan havoriylarini, ansorlarini, jonini, molini fido qiladigan bir ummatni unga hamroh qildi. Ular Qur'on hayoti bilan butun boshli umrini
yaşab təcrübədə kursatı verdi. Sahabalar hayatıda her bir cihetten, cəbhədən adam var. Boy ham var, kəmbəğal ham var, bemor ham var, sağlam ham var, küçülü ham var, aciz ham var, keksə ham var, yaş ham var. Hamma var. Bunların bu dərəcədə, yəni cəmiyyət içindəki her bir fərddən nəmunə buluşluğu qiyamətki qədər İslam'a əməl qıladigan insanlarga usva buldu. İsva usva. İkkalasi ham nəmunə mənasıdır. Laqad kana lakum fi rasulillahi usvatun hasana. Asumun qiraatida varışta isvatun hasana. Birincisi de namuna var, ikincisi de ergeşişlik var, manası var. Mana şu katta manbani yani o'zgartirib olishlikdan İslam düşmanları noumid bo'lgan. Çünkü rosa urunishgan. Qur'onga yangilik kiritaman deb, Qur'ondan bir narsani olib tashayman deb, hattoki alohida mushaflar yozilib tarqatilgan. Qorilar bitti okup, o'rnida nuqtasini qo'yishgan. Nimaga? İslam ummatining tashib kelayotgan manba, ya'ni arxivi tirik odamlardan tashkil topadi. Ana o'sha odamlarning nomzodlari bugungi kunda sizlar. Mas'uliyatni his qilyapgan bo'lsangizlar kerak. Ya'ni bir ma'noda mas'uliyat, bir ma'noda Alloh taolo sizlarga bo'lgan o'zining muhabbatini izhor qilyapti. Hammaga nasib qilmaydi bu. Hammaga nasib qilmaydi. Bu o'ta ulkan va o'ta sharafli, shu bilan birga o'ta mas'uliyatli ish. Bu mas'uliyatga to'g'ri yondashishimiz kerak. Dushman endi Qur'oni Karimni o'zgartirishlikdan umidini uzganligi. Dushman deganda biz Qur'oni Karim bizga zikr qilgan aduv mubin, shaytonni aytsak, shayton Qur'onni o'zgartirishligidan noumid bo'lgan. Lekin uning ma'nosidan umidvor. Uni ma'no aytar ekan, unga yondashish masalasidan umidvor, o'sha umididan foydalanishlikka qiyomatga qadar harakat qiladi. Va o'sha qiyomatga qadar harakat qilishligidan Nabi muhtaram Muhammad sallallohu alayhi va sallam bizlarni ogohlantirganlar va aytganlarki, 10 ta sahobadan rivoyat bor, kuchli hadis. Bu ummatning ichidan udullar chiqadi, udul adilni jami, udul shaxsga nisbatan aytilsa, haqning o'rtasida sobit qadam yuradiganlarga aytiladi. Udul o'ng tomonga ham og'ib ketmaydi, chap tarafga ham og'ib ketmaydi. Udul kim ekan? Mana shu Qur'onni, mana shu sunnatni to'g'ri fahmini kelajak ummatga yetkazib beradigan jamoa. Allah Ta'ala bu ümmetten ödüllerini hiç kaçan zayıl kımaydı. Her daim ödüller çıkadı. Onu biz bilmeyimiz. Etibar vermegen, nazarımız ilmegen taife insandan hem çıkıp kala uğradı. O Allah'ın muhabbetige, tevfikige, Allah'ın hidayetige bağlıq narsa. Ana uşalarını hadır gökünde köz bilen zahır körüp turgende safidagi odamsizlar, talabalarsalar. Çünkü sizlerinin irtiden keçkeçe taşvişinler Kur'an-ı Kerim, hadis-i nebevi ve Kur'an ve hadisini bizlerge düşündürüp bergen ödüller cemaasının fahmini örgen iş. O talebeler sizler ve sizlerini bu yönelişte okuduyatken ustazlar. Şu yönelişinin insanlarımız, şu yönelişinin nomzatlarımız. Bu nomzatlikke layık insan buluşumuz gerek. Her dakika, her saniye, her günümüz ganimet. Kim bahane kılıp okuşka kemedim ben de bahane kılsa oşa muvaffakiyetke, oşa tevfikke ozi hıyanat kılıyetken bo'ladi. Ozi hıyanat kılıyetken bo'ladi. Allah Ta'ala onge muhtaç mez. Yine ettim yukarıda Allah Ta'ala bu dinini muhafaza kıladigen ozi çıkar oladı. Siz bo'lmasangiz başkasını Allah Ta'ala çıkaradı. Biz bunge tellendik mi? Mesela şu talebelikke topşurgen de bilizgen bu seyler gerek. 500 ta odam topshirgan, 50 ta odam kirgan misol. 500 tadan 50 ta odam sizlar. Javobgarlik ham shunga yarasha bo'ladi. Nimaga o'qimading? Nimaga senga din o'qitish, o'rgatish tavfiqi, muvaffaqiyat berildi? Buni to'g'ri foydalanmading, deydi Alloh taolo. Hidoyat ikki turli bo'ladi. Birinchisi hidoyat Alloh taolo tomonidan beriladigan hidoyat. Allah Ta'ala tomonidan beriladigan hidoyatga hiç kim aralasha olmaydi.
Doğru mu? Mana shu joyga kelib o'qishinglarga hech kimni daxli rol o'ynamaydi. Alloh taolo shuni hidoyat qildi, olib kelib qo'ydi. Endi bundan keyingi so'raladigan narsani uni tavfiq rusht hidoyati deyiladi. Birinchisi tavfiq hidoyati. Alloh taolo muvaffaq qildi, keldingiz bu yerga. Bir pardada o'tiribsiz. O'sha kitoblarni o'qiyapsiz, ustozlar kelyapti, vaqtini ajratyapti, hamma narsa sizga xizmat qilyapti. Sizga qaratilgan, sizga yo'naltirilgan. Buni nima deyiladi? Hidoyatut tavfiq deyiladi. Tavfiq. Alloh taolo muvaffaq qildi sizni. Endi bu muvaffaqiyatdan to'g'ri foydalansangiz, Alloh taolo sizga rushdni ko'rsatadi. U sizni harakatingizga bog'liq. Qur'oni Karim bu hidoyatni ikki o'rinda zikr qilgan. Bittasida aytadiki, Payg'ambar alayhi salatu vasallam hidoyatga kirishligiga orzu qilgan odamlar ichida eng ko'p tashvish chekkanlari Abu Talib bo'lgan. Abu Talibning hidoyati to'g'risida rosa tashvish qilganlar. Sajda qilib, duo qilib, yig'lab so'raganlar. Aytganlarki, Alloh shu Abu Talib amakimni hidoyat qilgin deb so'raganlar. Alloh taolo nima dedi? A'udhu billahi minash shaytonir rojim. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء dedi. إنك البتة سس أزينجز يخش كرجالر إنجزنا هداية قلال ميسد dedi. Bu kanak هداية dedi. هداية التوفيق dedi. Allah tevfik vermedi. Allah onu şeraitini çünkü muvaffak koymadı. Allah biledi onu. Bilgene uçun onu ne kıldı? Muvaffak kımadı. Başka bir oyun orunda. Allah Teala ne dedi? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا mana shu oyatni boshrog'ida yoki davomida nima dedi وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم dedi. Qur'oni Karimning ruh ekanligi, Qur'on hidoyat rushdi ekanligi, buni o'qib, o'rganib, ta'lim o'rgansa, rushd hidoyatiga muvaffaq bo'lishligini bayon qilaroq davomida siz odamlarni hidoyat qilasiz dedi. Mana shu ikkita oyatni oldingizga qo'yib, bittasida hidoyat qilasiz, ikkinchisida hidoyat qilmaysiz deyapti. Qur'on bir-biriga zidmi desa, javob shu. Birinchisi tavfiq hidoyati, hech kim aralasha olmaydi. İkincisi rüşt hidayeti. Peygamber aleyhisselam kanday hidayet kıladılar? Abu Talib'ni hidayet kılalmadılar. Peygamber aleyhisselatu vesselam yol kursatadılar. Kursatken yolları hidayet yolu. Bana bu Kur'an deydiler, bana bu sünnetim deydiler, bana bu sahabelerim deydiler. Kim irgetse, kim şunu örgense, rüşt hidayeti ege boladı. Şimdi bu yol, adli bir Müslüman hayatı da yaşayıp, dünyoda ya'ni najot topib, oxiratda jannatga kirishlik uchun islom oson deydi. Lekin sizlar tanlagan yo'l oson emas. Ya'ni sizlar butun boshli rusht hidoyatini karvon boshisi bo'lishingizlar kerak. Butun millat orqanglardan ergashib cho'lga kirib ketadi. O'sha cho'ldan odamlarni olib chiqishingizlar kerak. Agar noto'g'ri yo'lga ketsanglar, o'zinglar gina halok bo'lmaysizlar. Orqanglardagi butun boshli karvonni halok qilasizlar. Mas'uliyati bor. Hozir bitta bola chiqyapti-da, masalan, Ukrainada o'tirib olgan, orqasidan 1000 ta balani ergashtirib olib borib olgan. Orqaga yo'l yo'q. O'zi halok bo'lgan. O'zini halok bo'lganligini bilib turib, orqasidan 1000 ta odamni halok qilyapti. Nima bilan? Din nomi bilan. Abdullah Zufar degani 10 minglagan yoshlarimizni halok qilyapti. Nima bilan? Din nomi bilan. Cho'lga kirib olgan yurishni bilmaydi. Tih vodiysiga tushib olgan, ertalab turadi, safarga chiqadi, kechqurun uxlaydi, ertalab yana kechagi safar yo'lidan chiqadi. Demak, bu mas'uliyat og'ir. Musa alayhi salatu vasallamning tarixlari ko'p safardan iborat. Musa alayhi salam hali cho'lga safar qildilar, hali Fir'avndan qochib safar qildilar, u safarni qildilar, bu safarni qildilar. Lekin ilm safariga o'tganlarida ilm safari bir joyda ya'ni da'vat qilganlarida Bani Isroildan biri turib so'radi. Ey Musa, sendan ham olim inson bormi dunyoda deganda u kishi o'ylab qoldilar. Yo'q bo'lsa kerak dedilar. Payg'ambarlar haqlilar, aytayotgan gaplari to'g'ri o'zi bir ma'noda.
Lekin Alloh taolo va fawqa kulli zi ilmin alim har bir olimning tepasida olim borligini isbotlab, sizdan ham olimi bor dedi. Va Xizr alayhi salatu vasallamga ro'baro qildi. O'shanda safarni nima deb nomlaganlar? Nusub deb nomlaganlar. Men safarlarim ichida bu ilm talabi, ya'ni Xizrdan borib talabi ilmga ketyaptilar. Bu yo'lda nusubga, ya'ni qiyinchilikka uchradim deganlar. Kahf surasida keladi. O'sha talabi ilmning mashaqqati og'irligini bildiradi. Bu yo'lni men ko'p odamlarga ham aytdim. Masalan, din haqida, nozik mavzular haqida gapirmoqchi bo'lsa, marhamat, ajrab chiq. Hamma hayotingdan, hamma boshqa ishlaringdan ajraginda din ilmlariga astoydil o'tirib o'qi. Imomlarni tanqid qilishdan oldin imomlar bosib o'tgan, ular qilmayotgan ishni qilishing uchun sen o'sha maqomga kelib ilm o'qi, o'rgan desangiz, ancha-muncha odamning ya'ni chidamaydi, bardoshi yetmaydi. Bu og'ir yo'l. Bu og'ir yo'lda Alloh taolo sizlarga kuch-quvvat bersin. Mas'uliyatni, sharafni yonma-yon olib borishlikda Alloh o'zi madadkor bo'lsin. Endi o'sha shaytonning va uning avonalari, uning lashkarlarini katta umidi bor islom ummatining bugungi kundagi tafriqasiga Qur'on va sunnatning ma'nolari orqali buzg'unchilik solish, harakat qilish. Yer yuzida hozirgi kunda islom nomi bilan harakat qilayotgan, bu ma'lumot biroz eskiroq, hozir ko'paydi, kamaydi bilmadim. 80 ta terror tashkilotlarining moliyaviy ko'magi maxsus xizmatlar tomonidan qilinadi. Bunda Amerika, Angliya, Germaniya, boshqa davlatlarning maxsus xizmatlari bor. Ular bu masalalarda islom nomi bilan harakat qilayotgan tashkilotlarga kuch berishadi. Islom nomi bilan. Hali bittasining nomi IŞİD bo'ladi, hali bittasining nomi Tavhid va Jihad bo'ladi, hali bittasining nomi Ansorulloh bo'ladi. Hammasi islomiy nomlar bilan bo'ladi. Lekin faoliyatda islom ko'rinmaydi. Bugun o'sha islomni islom bilan parchalashimiz kerak degan teoriya bor. Islomni islom bilan parchalash kerak. Tashqi kuchning mutlaqo islomga kuchi yetmasligini tarix isbotlagan. Musulmonlarga tashqi kuchdan hech kimni kuchi yetmaydi. Bitta yo'l qoldi, nima qilinadi? O'sha islomning ichidagi bolalarni, yoshlarni, yigitlarni, qizlarni asta-asta manipulyatsiya yoki verivovka qilinadi va ularni islom nomidan harakat qilyapsan, eng zo'ri sansan deb ularni olib borib ummat ichiga mina sifatida qo'yiladi. O'rni kelgan paytda nima qilinadi? Portlatiladi. Tarixda hayotda ko'rib turibmiz, biz yoshimiz juda yoshmas, ya'ni biz ko'rdik bu narsalarni. Bizdan oldingi tarixda ham xuddi shunaqalar bo'lgan. Shu sababli, demak, mavzu olarak o'sha islomni noto'g'ri talqin qilayotgan odamlarning sifatlarini o'rganishimiz kerak. Bu sifatlarni ham xaritasi qo'limizga berilgan. Xaritasi bor qo'limizda. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan Imom Muslim, Imom Buxoriy, Imom Muslim, Abu Dovud, Nasoiy, Termiziylar, Ibn Abi Shayba musannaflarida, Doriqutni o'zlarining sunanlarida keltirgan sahih rivoyatlar bor. Sahih o'sha kelajak ummat ichidan chiqishi mumkin bo'lgan odamlar to'g'risida. Musulmonlikni da'vo qilishligi, ularning namozini ko'rganingizda o'zingizni namozingizni hech narsa emas deb sanab qolishingiz va bir qancha sifatlar, fikriy ideologik jihatlarni sanaganlar. Ularni o'rganishimiz kerak va hozir dolzarb bo'lganligi uchun bundan keyin ham o'shalar chiqqan paytida udul sifatiga, ya'ni ega bo'lib ularni o'rniga o'tkazib qo'yish uchun bularni o'rganib borishimiz kerak. Ulamolar bir 50 ga yaqin sifat sanashgan. 50 ga yaqin. Birinchi sifat nima edi? Hudasaul asnan. Birinchi sifatlarida kelgan. Qavmun yahrujuna
Hudasa ul asnan. Oxir zamonda yoshlari yosh odamlar chiqadi. Buni sharhida bu Imom Buxoriyda ham bor. Abu Sa'idin al-Hudriydan rivoyat, Huzayfa al-Yamoniydan Imom Muslimda kelgan rivoyat. Ko'p rivoyatlarni jamlaganda birinchi shu sifat yuzaga keladi. Yoshi yosh degani nima degani desa, yoshi yosh degani jasadda hisob emas. Yosh bo'ladi, aksariyati yosh bo'ladi, ichida keksalar ham bo'ladi. Lekin yoshlarining aksariyati tajribasiz odamlardan ishora, kinoya. Tajribasi bo'lmaydi. Bir gapni gapiraveradi, uni qur, uni kes, uni ot, buni soy deyaveradi. Lekin natijada buni natijasi nima desangiz, menga qiziqi yo'q deydi, kitobdan, sunnatdan gapiryapman deydi. Tajriba yo'q, hudasal asnan. Sufaha ul ahlam kelgan. Sufaha ul ahlam nima degani? Aqli past degani. Safih pulni farqiga bormaydigan bolani safih deyiladi. Ya'ni bola bo'lishi ham mumkin. Yoshi kattayi pulni farqiga bormaydi. Inson o'zi uchun eng manfaatli bo'lgan kunlik ehtiyojini farqiga borish kerak. O'shani farqiga bormasa safih deyiladi. Ahlam bu o'sha balog'at, bulug' aqliga ishora. Aqli qotmagan bolalar. Aqli past bo'ladi. Tajribangizda hayotda ko'ring. Hizb-i Tahrirga kirgan odamlarning 99%ning aqlida nuqson bor. Aqlida nuqson bor. Gapni to'g'ri tushunmaydi. Ta'assub uni qamrab olgan. Aytayotgan gapingizda dalil kerak emas unga. Nima qilsangiz ham o'zining shaxsiy aqli nogironligi bilan qo'shtirnoq ichida sizga qarshi turaveradi. Havorijlar aql past bo'ladi. Masalan deylik bittasi bizni ahli sunna val jamoa ulamolarimizning kitoblaridan bir jumlani olib tanqid qilyapti. U Ash'ari ulamolarini ichida eng mashhurlaridan bittasi. Tanqid qilyapti uni. Tanqidini eshitsangiz, atrofida odamlar matnni tushunmaydi, uni gapiga mahliyo bo'lib o'tiribdi. Voy, bu odam palonchini tanqid qilar ekan deb o'ylaydi. Matnni bitta ochsa, bitta o'qisangiz, umuman noto'g'ri ma'no aytibdi. Yo'q, kitobda unaqa ma'no yo'q. Ma'no yo'q, atrofidagi odamlarni ahmoq qilyapti. Nimaga? Nimaga unga ergashishyapti? Payg'ambar alayhissalom aytganlar axir. Ular qanaqa bo'ladi? Sufaha ul ahlam bo'ladi. Aqli past odamlar bo'ladi. Hayajon bilan, hissiyot bilan o'zi uchun buni dushman deb bilgan, shaxsiy manfaatlari yo'lida dindan qurol sifatida foydalanmoqchi bo'lgan odamlar hisoblanadi. Sufaha ul ahlam. Aql past. Yana sifatlar ichida sochlarini qirib yurish haqida gap kelgan. Tahliq. Bir rivoyatda tahliq kelgan, sochlarini qirib yurishadi degan. Bir rivoyatda sochlarini o'stirib yurishadi degan. Ikkala rivoyat matnan bir-biriga zid emas. Masalan, bir inson o'ziga qarab yurishligi uchun, masalan, tirnog'ini olishi bor, sochini tekislashi bor, boshqa shunga o'xshagan narsalarda bir oyda bir ikki marta ehtiyoj tushadi. Tirnoqqa har haftada bir ehtiyoj tushadi, to'g'rimi? Lekin bularni tahliq bilan tasbit sifatlari nimaga alohida zikr qilingan desa, buni sharhida Ibn Hajar Asqaloniyda ko'rdim shekilli, u kishi aytadilarki, o'ziga qaramaydigan odamlar bo'ladi. O'ziga qaramaydi. Nimaga? Taqvoda, amalda sizdan o'zini ustun ko'radi. Kiyimlari juldur bo'ladi, kiyimlariga e'tibor bo'lmaydi. Ya'ni shu darajada e'tiborsiz qolib ketgan hamma narsa faqat shu ibodat, amal, da'vo shunga ketadi. Hozir ahli ilmlarga e'tiroz qilayotgan bu toifaning vakillarida birinchi planda turgan gap nima? Amal qilmaysanmi degan gap. Ibn Abbos radhiyallohu anhu ma, Haruriyada jamlangan o'sha birinchi zohir bo'lgan xavorijlarni oldiga ketishdi, Hazrat Ali'ni oldilariga borganlar. Ruxsat bering deganlar, borib gaplashaman deganda sandan xavotir qilaman. Xavotir qilmang deganlar. Ular bilan gaplashib kelaman deganlar. Bo'pti, faqat ehtiyot bo'l. Qur'onni o'zi bilan gaplashma deganlar. Chunki Qur'onning vajihlari ko'p.
Bitta oyatni 10 xil tushunib olish mumkin. O oyatni asl Alloh iroda qilgan maqsadini hadis bizga belgilab beradi. Hadislar bilan bahs qil deganlar. İbn Abbas aytadilar ki, men deydilar, en güzel, en çiroyli kiyimimi kiyib oldim deydilar. Mana shu sifatni men keltirishni aytayapman. Nihoyatda qimmatbaho chiroyli kiyim. Bordim deydi. Borib, ularga salom bersan, ya İbn Abbas, marhaban deyishdi ular. Xush kelibsan deyishdi va qarab İbn Abbas aytadilar, kiyimlariga be'etibor deydilar. Sochlari osilib turibdi deydilar. Peshonalari tuyaning tizzasiga o'xshab ketgan, qo'llari ham qavirib ketgan, ibodatdan yuzlari qorayib ketgan. Ya'ni roza tutadi ular, ibodatlari shu darajadaki hayron qolarli darajada. Va İbn Abbosni ta'na qilishyapti. Aytishyaptiki, İbn Abbas deyishyapti. Ma hadihil hulla deyishyapti. Qanaman kiyiming nimaga bu qadar qimmatbaho kiyimni kiyib olgansan, vaholanki sen taqvoda o'rnak bo'lishing kerak-ku. Demak, tahliq bilan tasbit haqidagi rivoyat zohiriy emas. Ulardagi ideologiyani ko'rsatadi bizga. Ular zohirga e'tibor bermaydigan odamlar. Ya'ni o'zining zohiriga. Vaholanki matnda zohirda qotib qolgan odamlar. Shunda Hazrati Ibn Abbos aytdilarki, Allohga qasamki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning egnilarida bu xulladan ko'ra qimmatbahoroq, bundan ko'ra yaxshiroq kiyimni ko'rganman dedilar. Rasulullohni ko'rganman, shuning uchun kiyibman dedilar. Ya'ni sahobai jalilni payg'ambar alayhi salomni ko'rmagan bir to'da tanqid qilyapti, ta'na qilyapti. O'zlari kirchir bo'lib o'tiribdi, Ibn Abbosning kiyimidan ushlashmoqchi. Sen betaqvosan demoqchi. Amal qani deyapti. Ibn Abbos Hibrul Umma. Bu ummatning eng donishmandi, mufassir, sahoba. Sahobalarning tabaqalarida ikkinchi tabaqaning eng peshvosi hisoblanadi. Sahobalar ikki tabaqaga bo'linadi. Eng katta sahobalar bor, kichik sahobalar bor. Kichik sahobalar ichida Ibn Abbosning ro'barosiga keladigan kishi yo'q. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma ustunmi? Umar radhiyallohu anhu ustunmi deyishganda İbn Abbosning shogirdlari İbn Abbos deyishgan. Odatda shogird ustozini maqtaydi. Lekin ulamolar aytadiki, buni nimaga bunaqa deyapsizlar? Umardan İbn Abbos ustun bo'lishi mumkin emas, asli. Chunki Umar radhiyallohu anhu sahobalar ichida Abu Bakrdan keyingi o'rinda turadi. Undan keyin qolganlar. Nimaga bunaqa İbn Abbosni ustun deyapsizlar deganda Umar radhiyallohu anhu davrlarida Umarga tengdoshlar bor edi. Abu Bakr bor edi, Usmon radhiyallohu anhumlar bor edi, Ali bor edi, Abdulloh ibn Mas'ud bor edi, Ubay ibn Ka'b bor edi, bular bor edi. Shuning uchun Umarni atrofidagilar Umarni tengdoshlari edi. Bor edi Umarga o'xshaganlar. İbn Abbosning atrofida tengdoshi yo'q edi deyishgan. Shu jihatdan afzal u kishi deyishgan. To'g'ri bu jihati. Mana shu kishini tanqid qilishyapti. Nima bu kiyim deyishyapti. O'sha zohirdagi holat tashqariga ta'sir qilib ketgan. Jamiyatga o'ralasha olmaydi bular. Bitta sifatlari bu. Lekin bunga urg'u bermaslik kerak. Nimaga? Aldamchi bo'ladi bu narsa. Ba'zi odam haqiqatda kambag'al bo'lishi mumkin. Uni biroz kiyimidagi muammodan ana bu xavorish deyishimiz to'g'ri emas. Demak, buni tagida nima yotibdi? Ideologiya yotibdi. Matnni noto'g'ri tushunish yotibdi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu shu gapni gapirganlar va mashhur 3 ta masalani so'raganlar. Nima ta'na qilasizlar? Nima ta'nanglar bor? Havorijiylarning yana bitta sifati o'zlaridan yuqoridagilarga ta'na qilish. Ta'na. Birinchi nima kimga ta'na qildi bular? Ali radhiyallohu anhu ga ta'na qilishdi. Ibn Abbos borsalar Ibn Abbosga ta'na qilishyapti. Amirlariga ta'na qilishadi. O'zlarining yuqorisidagi odamlarni amalsizlikda ayblashadi, adolatsizlikda ayblashadi, taqvodsizlikda ayblashadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni ayblagan Abdulloh ibn Zulhuvaysira at-Tamimiy Nabiy alayhi salatu vasallamga taqvo qil dedi. Payg'ambarga taqvo qil dedi. Ittaqillah dedi. Allohdan qo'rq dedi. E'dil dedi, adolat qil dedi.
Bana şu tane. Bu sıfat merkezleşken sıfatlardan. Yani şu fakat özünü hak deyişlik. Özden kogellerini hammasını adaletsizlikte, hakikatini aitmezlikte aybileş. Adalet meselesi de özüden kıdırsanız özüde yok onarsa. Hakkını aitmezlik meselesini özüden kıdırsanız özüde yok. O sıfat yok. Yok o sıfat. Yani hakkını aitiş için hakkını biliş gerek. Hakkını bilmeydi, hakkını ait deyiverdi sizge. Neme ihtimal çıkadı bunda? Hakkını o bilmesinden durup sizge hakkını ait deyetken adam özü hoklagan narsanı sizge aittirmek çıkalas. Özünü hoşunu aitip vermeginizce siz hemen hakikatte aitseyiz hem sen deydi hakkını bir kitap sen deydi. La ilahe illallah hak. Ya ondan hem başkasına ait. Ne mene ait? Ahırı şu Suriye'ye barıp kural kurtarışlıkını cihat deyip namlet beresen şu hak. Bana şu hak. Hizbiler aitadı hılafatta ornatışımız gerek, hizbiler hak deyişimiz gerek. Uşanda bunların aitken hakkını yapır degen yapını yapırgen buramız. Bunda biz senden mi farkımız kaladı? Havariciliknin sıfatlardan biri tane. Başka sıfatlarım kop. Vaktimizi unumlu faydalansaydı 15 minutça koptu. Sizlerde tuğulgen savallar bulsa şu savallarga uçsak. Kimde ne soru var? Kızlarımız tabanında hem soru var buysa. Kanı bismillah. Aleykümselam. Selam hocam. Biz de mescitte faaliyet devam ediyor. Şimdi de kop gelirdik. Kop şimdi yaşlıları da şey kendi hazırlık kimliği şey. İnternetten orada manzara işleri. Peki ama şey, mescitteki imam hatip de manzaraları nispeten itibarsızlığı kop. Mesela yakınları okeledi. İşte oğlum sen bana suhbetleşken diye itibarsız gerçekleşedi. Siz gel bizde o miydi? Şu etkendi dalilinden düşündürüz. Yaşı yapılsa itibar süreç oldu. Şengi bulabilen kobra işleş gereği bulabilmek olmasa cüde kobra etkendi. Mahallelerde yaşı yedikle cüde kobra şey etkendi. Navruz'a geçti. İnternetten orada. Bir adı gelip Navruz'a gelip itibarsız. O'sha haligi sifatlardan bittasi bu. Ya'ni bizni rasmiy imomlarimizni suhbatlarini mensimaslik, hatto jumaga xutba paytida kelganligi bilan faxrlanishlik ko'p ko'rinadi, to'g'rimi? Men deydi, salomga yetib bordim deb kulib postlar qo'yishadi. Vaholanki o'zini o'zi o'tirgan shohini kesayotgan odamlar bilmaydi buni. Nimaga shunaqa desangiz, o'sha internetdagi da'vatchilar, mashhur ma'lum bo'lgan, islom ummatini parokanda qilish uchun qasam ichgan odamlar ular. Qasam ichgan uchun qayta olmayapti. Ular o'tirib olib, birinchi suhbatda sen haq yo'ldasan, meni eshityapsan-ku, haq yo'ldasan, boshqa hamma botil ular. Imomlar hammasi botil deb dars beradi. Bu darsning ta'siri shu. Birinchi dars shu. Bunga qo'lga tushgan ular. İçkaride Özbekistan'da yaşayıp, misal için. Özbekistan'da muamma var mı? Var. Muammanın %100 yetiş imkaniyeti var mı? Yok. 100% muamma yetişilgen memleket, devlet yok. Ona kadar yok. Bu ularga nima imkaniyet beredi? Hakkını yapırma yaptı, muammanı yetişme yaptı degen bahaneni yapırışka sebep buladı. Ve ayet dedi ki, hani imamların deydi, muammanı yetişme yaptı ki deydi. Svet uçu yaptı, imamga sakra yaptı bittesi. İmamın ne alakası var Svet uçgenliğiyle? Doğru mu? Uşu Svet uçgende bana uydu oturup ben, Svetim yok. Muamma benim üstümde. O anı Ukrayna diyor ki, uçta oturup yaptı bittesi. İmamlar ahli zikir, kanı Svet uçta gepriyler. Bana şu üslup, bana şu üslup. Yaşlarımızı içkeride asasen, sufahaul ahlamlarını başına eğlendiriyemdi. Şeyler mi? Akıllı biraz sağlam adamı düşündürseniz, o şey gepriyetken adamın ailesini özü de muamma oluyor atıptı. Ailesinin özü de muamma oluyor atıptı. Ben bunu hazırlaşıp, yani tahminen tavakkül etme yapmam ben. Yakında bittesine apkırıp geçişti. Ailesi de hicabını hımaya kalemiz, hicab, hicab deyip adamlarını
Haliga ari uyani yiqqandi yig'yapti. Hijob bizni dardimiz. Hijob bizni islom buyurgan farzimiz. Ayollarimizni bu hijobda yurishligini, farzligini biz ta'kidlaymiz, harakat qilamiz. İmkon qadar bizni atrofimizda deyarli barchaning hijobda yurishligini ta'minlaymiz. Lekin u hijobni gapirayotgan odamni oilasi bilan yaxshilab qiziqing, kelini ham, qizi ham, ayolining ayolini o'zi ham hijobda emas. Qorilarni tanqid qilyapti, o'zi benamoz. Namoz o'qimaydi. Islomdan gapirayapti, o'zi alkash. E'tibor beryapsizmi? Demak, bu yerda nima ehtimol chiqadi? Siyosiy maqsadlar bor. O'sha bolalar siz oldingizga kelib, imomga kelib, imomni bir tinga olmay turgan bolalar o'zi bilmaydi. Orqasiga detonator yopishtirib qo'yilgan bolalar. Soatni burab qo'yilgan bir kun kelib portlaydi shu bolalar. Uning dardi, uning tashvishi, uning muammosi yana bechora bizga tushadi. Bizni xalqimizga tushadi. Chetda yurgan odam yana qarsagini chalib yangi xaridorni, yangi klientni topib harakat qila oladi. Uni tushuntirish kerak. Mayli meni e'tiborga olmasan, mayli menga ya'ni hurmat meni qilmasan, lekin o'zingni o'yla deish kerak. Ko'p misol qildim, keltirdim men yaqinda bo'lgan hodisani. Bir sud jarayoniga meni ham guvoh sifatida, ham mutaxassis sifatida chaqirishdi. O'sha joyda bir 10 ga 15 ga yaqin 6 ta bola ichkarida o'tiribdi, qolganlari bir 9 ta tashqaridan qatnayapti. Qo'ldan kelgancha ularni himoya qildim, ya'ni fikriy noto'g'ri tushunchaga qamamaslik kerak dedim. Fikriy noto'g'ri tushunchani bizga uchrasin, biz to'g'rilab qo'yamiz ularni dedim. Lekin faoliyatga o'tgan bo'lsa aralasha olmaymiz. Sud tizimi bor, u o'zi javob, ya'ni u qaror qiladi. Ularga aytdim, meni yomon ko'rarsizlar, meni hurmat qilmassizlar. Men hurmat talab odam hammasman. Meni yaxshi ko'ringlar deb yalinmayman ham sizlarga. Men o'zimni yaxshi ko'rmayman, meni sizlar yaxshi ko'rishinglar kerak emas. Lekin mana bu ayollar, mana bu onalar bechoralar, mana bu ko'chada yig'lab chinqirab o'tirgan emizikli bolalar da nima ayb? Nima ayb shularda? Sen kirib ketyapsan ichkariga. Bularga kim qaraydi? O chetda yurgan Abdulloh Zufar qaraydim shularga. Qaramaydi. Bular qancha ko'p qamalsa, detonator shuncha ko'p katta portlaydi. Uni xohlashadi. O'sha joydan chiqib, kecha ma oldingi kuni bittasi telefon qildi menga. Yig'lamsirab telefon qilyapti. Sizga rahmat deydi, chunki shunaqa qilib yurgan ekanmiz deydi. Biz bilmagan ekanmiz deydi. Bunaqalar ko'pda, lekin shuni tushuntirish kerak. O'rtoq, do'stim, birodarim, akam, ukam, ko'zingni och. Meni yomon ko'rarsan, lekin Kitobulloh, Sunnat Rasulilloh fahmi ummatning salafni tushunchasi to'g'risida fikringni to'g'rilab olgin. Chetda yurib, ma'ruza eshitib, o'shalarning siyosiy maqsadlariga ichkarida o'yinchoq bo'lib qolmagin. Sen qurbon bo'lasan, oilang qurbon bo'ladi, yaqinlaring musibatga uchraydi, ularning birortasi foyda yordam bermaydi. Bu joyda bir kishi qamalyapti, buni qamalganini fursat bilib Amerikada pul to'plashyapti. Pul yig'ishyapti. Buni evaziga. Mana tiyin-tiyiniga ko'rsatamiz biz. Pulni nimaga yig'yapsan? Buni huquqiy tomondan bir advokat olib, uni harakatini qil, oilasiga aytdim men. Sen ularga suyanma dedi. Ular seni yaqiningni qamalib, o'lib yo'q bo'lib ketishligidan manfaatdor. Senga hech qanaqa foydasi yo'q ularning. Seni ham gazlashyapti. Sen ham bor. Ul palonchini, piston narsa qil, to'polon qil, janjal qil. O'zi Amerikada o'tiribdi. Mana shunaqangi narsalarni tushuntirishimiz kerak. Ya'ni mas'uliyat og'ir deganimizning ma'nosi faqat Qur'on va sunnatni o'zidan emas, voqealikdan ham bohabar bo'lishimiz kerak. Voqealikda har doim yangi hodisalarni o'rganib borishimiz kerak. O'sha orqali, ya'ni bu muolajaga kirishamiz. Oson emas. Lekin qisqa bo'ladigan ish. Shu lotinchaga yo'qmanda. Hidoyatur rushdda musulmonlar bilan kofirlar biz bir xil hisob muhotob bo'ladimi? Hidoyatur rushd, hidoyatur rushd va hidoyatut tawfiqda musulmonlar bilan kofirlar bir xil bo'ladi. Bu kishi hozir hidoyatur rushdni so'rabdilar, ya'ni
Nabi sallallahu aleyhi ve sellem takdim kılgen. Bu kitap, bana şu kitap ki ergesseyinler sıratul müstakim deydigen hidayetul rüşt bu. Doğru yol. Bunda kafirler bilen Müslümanlar bir hıl muhatap boladı. Bu hidayetul rüştünü kabul kıgenlerini ümmetul icabe deyiledi. İcabat kıgen ümmet. Hidayetul rüştünü Resulullah nime dediler? Bu arkali cennetke kırıladı dediler. Kabul kıldık bizim kim deyiledi? İcabat ümmeti deyiledi. Kabul kımegellerini davat ümmeti deyiledi. Ularge bunu körsatıladı, aytılı uladı. Tevfik Allah'tan. Mesela deyelik bir adam yakında bir dahri bala bilen bahs deyem şunu saval kıldı. Bir adam kafirlerin içinde tuğuldu. Yok ki nasrani ailede tuğuldu. O hidayeti tevfikten uzak hazır. Doğru mu? Kafirin ailesinde tuğuldu. Onun yerine ne cevap gel buladı? Dese bir kança cevaplar var. İslam yetib varmadı. Yok ki İslam'ı yetib varsa hem kabul kımadı. Bahane kılı yaptı. Ben dedi şu muhitte katta buldum. Şu muhitte katta bulgan için şunda öldüm dese. Birinciden Allah Ta'ala onu uşa ailede tuğuluşluğuna yani hiç kimden mesulmez. Allah Ta'ala biledi uşanı. Uşa ailede tuğuluşluğunu Allah'ın iradesi bilen buldu. Lekin onge yetib varmasligi mümkünmez dinle. Hidayet-i rüştünü, teklifi, talebe itibarı şu mümkünmez. İtibara da elbette. Çünkü Kur'an-ı Kerim ne dedi? وَمَا كُنَّ مُعَذِّب۪ينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولَ dedi. Bir elçini yubarma günümüzce hiç kandayı azaplavçı emez misiniz? وَمَا كُنَّ مُعَذِّب۪ينَ bu istimrarını bildirdi. Hiç kaçan azaplavçı emasmiz, hatta özümüzden risalat bir insanga yetkazmaguncha. O'sha hatta nab'atha rasula, ya'ni rasuldan ko'zlangan maqsad hidoyatul rusht shu. Demak, kofirga ham bu muhatob bo'ladi. Uni qabul qilsa ijobat ummatiga aylanadi, qabul qilmasa da'vat ummatida qoladi. Qiyomat kunida Alloh taolo ularni o'zining irodasi bilan hisob kitob qiladi. Xo'p. Birinchi savol bor edi, agar qisqaroq javob bersam bo'ladi, chunki bolalar vaqtni olmay ketgan ma'noda. Birinchisi o'sha Sodiq Samarqandda. Ya'ni o'sha kishi mana shu ilmi bor, bizdan ta'kidlagansiz, lekin ko'p oldinroq ko'p eshitardim, hozir vaqt bo'lmayapti uchadi. Balkim hozir yana ham bu haqida gapirgan bo'lishi mumkin. Sodiqki o'sha odam masalan şu Müslümanların arasında parakendeçliği yani uşa düşmanlarını böyle nima deydi vasitası o kendiliğini özü düşünmedim ki özü Allah'ın adaştırgen mi? Mesela özü siyasi o, hani, oyunda bir vasitası kendiliğini bırak durup şu işte kıladı mı uşa? Ya Allah şunu çekip tavsiye vermeyen çünkü özü adaştırıp şunu da yürüttü mü? Yani özüm fikrim mesela Mahmud Abdülmumun hakkı da yok mesela Abdullah Zufar hakkında katıp katıp yaparsız yoklarla yaparsız. Lekin Sodiq Samarqandni haqida juda odob bilan hurmat yuzasidan gapirasiz siz. Keyingi savolim bu to'g'ri ilmiy suhbat bo'lgani uchun hozir hammamiz ahli ilm bo'lganimiz uchun o'sha Abu Muslim haqida oxirgi paytda Facebookda ozgina savollar paydo bo'lgan, o'sha haqida ozgina ma'lumot berishim. Sodiq Samarqandiy haqida har doim birodarimiz deb gapirishim, ya'ni Sodiq Samarqandiyni salomiga yarasha alik muomalatul misl Sodiq Samarqandiy salafiylik tushunchasini tarqatar ekan bizni Maturidiylarga Ash'ariylarga nisbatan og'ir kalimalar ishlatmaydi. O'shanga yengil kalimalar bilan javob beryapmiz. Og'irroqqa o'tsa bizda ham og'ir artilleriya bor. Lekin unaqa emas. Axloqi odobi yaxshi inson. Lekin maslak manhaj ularni o'sha saviyaga majburlab qo'ygan. Sodiq Samarqandiy turgan joy, uni atrofidagi muhit, unga ijozat berayotgan tashkilotlar, ular tashkilotlarni qo'lini ostida. Turkiyada o'tirib, bunaqangi darnak ochib, odamlarni yig'ib, bemalol bunaqa gapni gapirish uchun bir joylarga qo'l qo'yib chiqish kerak. Iloji yo'q.
İlacı yok. Mecburu. Endi o'sha joyda turib, atrofdagi muhit, o'shunaqa muhit shakllangan. Unga finans tashayotganlar o'shunaqa muhitdagi odamlar. Men bu bilan endi uni dinini sotib, munofiq kofirlarning ishini qiladi demayman. U o'sha muhitda rojih amal shu deb o'ylaydi. Qilayotgan ishini rojihi shu deb o'ylaydi. Bir ma'noda men yana bitta narsani aytib ketay. Ixtilofda ixtilof bor-ku. Mana Sodiq Samarqandiy boshqa gapni gapiryapti. Biz unga qarshi o'zimizni ahli sunna val jamoaning kuchli fikrlarini taqdim qilish uchun kitob ko'rishga majburmiz. Mana shu suhbat shunga sababli bo'lyapti. Dolzarb mavzularni o'rganishimizga sabab bo'lyaptimi? Ixtilofdan ummatga nima bo'lyapti? Foyda bo'lyapti. Sahobalarning o'sha Makka-yi Madina mukarramani Madina-yi Munawvarani tashab chiqib ketishligiga eng katta omillardan bittasi nima edi? Ixtilof edi. İhtilaf turolmaya qolishgan. Sahabalarga karşı fitne şu derecede ko'payib ketgan ki, Qusam ibn Abbas radıyallahu anhumage, Qusam ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ülkeleri, 15 gün muhlat deyişgen, Mekke'ni terk kıl deyişgen. Bu mesele öldürüşedi. Mecbur bu geldiler, koç geldiler, koçup Samarkand'a geldiler. Bu nima bo'ldi? Bütün xalqlarga, bütün millatlarga foyda bo'ldi. Sahobalar qochib borgan joylarida islomga o'rgatishdi. Ixtilof, mana shu ixtilofning foyda tomoni bor. Sodiq Samarqandiy 70% majbur o'sha joyda o'sha gapni gapirib o'tirishlikka. Ilmiy bahsga kirmasligiga sabab ilmiy bahsni oxiriga olib bora olmaydi. Uni eshituvchilari, unga muhabbat qilib qo'yganlarining aksarini ko'zida ko'rlik bor. Nimaga? Muhabbat insonni ko'zini ko'r qiladi. Shuni yaxshi ko'rasanmi degan Majnunga Layloni ko'rsatib. Nima qilay, yaxshi ko'rib qolganman, ko'zim ko'rib qopti degan. Ko'z ko'r qiladi. Muhabbat ko'zni ko'r qiladi. Yaxshi ko'rgani uchun uni eng dunyoda yaxshi odoblik, axloqlik deyuradi. Nimaga? Yaxshi ko'rib qolgan. U yaxshi tomonlari ham bor-da, ya'ni tavhiddan gapiryapti, halol haromdan gapiryapti, islomdan gapiryapti. Lekin xavfli tomonlarini agar zohir qilsa unga raddiya berishimiz kerak. Bitta manmas hammamiz buni. Ayniqsa sizlar o'qib o'rganib hech yo'q. Madaniy odob bilan noto'g'ri gapni gapirdimi? Madaniy odob bilan to'g'ri gapni qaytarib qo'yish kerak. Endi Abdulloh Zufar haqida, Mahmud haqida uni gaplarini ko'rdinglar-ku axir. Hazrat rahimahullohni IFLSA deyapti. İflas deyapti. Unga nima deyishimiz kerak? Yarasha javob beryapmiz. Mayli bizni beodob desa desin. Sizga o'xshab. Mayli. Lekin salomga alik deymiz uni. Muomala tilimizsin. Odamlar ularning jirkanch jumlalariga qarshi ulardan haddidan oshirib yormayapmiz biz. İnşallah shunaqa deb o'ylaymiz. Haqorat qilyapti. Biz ham aytamizki, haqorat qilganinga yarasha javobini olasan. Olyapti. Zufar Abu Hanifaga hadis yetib bormagan deyapti. Oshkor. Saroy mullalari deyapti. Saroy mullalari dajjollar deyapti. Musulmonlarni dajjol deyapti. Yana nima deyapti? Aminni jahri aytirishlikda musulmonlarni gunoh kechirlar ekan. O'shani ko'ra olmayapti saroy mullalari deyapti. Aminni mahfiy aytish mujtahidlarni dalillarida kuchli quvvatli dalillar turibdi. U gapirsak odamlarning gunohini kechirilishligidan biz anaqa qilyapgan ekanmiz. Jazobaga tushyapgan ekanmiz. Mana shunaqa saviyali odamlar, bularni o'zi ancha bozori kasod bo'ldi. Bu meni, ya'ni o'zimni shaxsiy gapim emas. Xohlagan holatda surishtirib ko'ring, kasod ular. Vaziyati og'ir. Abu Muslim shar'iy bilimlar doirasida mutlaqo ismi zikr qilinmaydigan odam. Shariatni bilmaydi. Qur'onni olib borib qo'ying, bir betda 20 ta xato qilmasa, kelib menga aytasiz, noto'g'ri gapiribsiz deysiz. Qur'on o'qishni bilmaydi. O'qiydi, hijjalab o'qisa kerak. Arabcha mutlaqo mutolaasi yo'q, mutlaqo. Hazrat shogirdiman. Qanaqa shogird? Hazratni bütün Özbek zavon musulmonlar shogird. Hamma ustoz deydi hazratni. To'g'rimi? Ko'rmaganlar hazratga Abu Muslimdan ko'ra yaqinroq. Abu Muslim o'sha paytlarda
internet ijtimoiy tarmoqlarini birinchi taklifi Mubashshir domladan chiqqan. Mubashshir domlaning bu takliflaridan Hazrat internet tarmog'ini rivojlantirishimiz kerak deganlar takliflar ichida Abu Muslimni taqdim qilingan. Boshqalar ham bor edi. Abu Muslim texnik jihatdan yordam bergan. Bo'ldi. Texnik jihatdan yordam bergan uchun maqolalarni Hazrat unga berardilar, u qo'yardi. Keyin ba'zi tarjimalarni olib kelib ko'rsatardi. Rus tilidan, ingliz tilidan tarjima qiladigan odamlarga tarjima qildirardi, uni qo'yardi. Shu bilan yurgan. Lekin o'zini shar'iy bilimi yo'q u bolani. Shar'iy bilimi yo'q. Hazratga eng birinchi xiyonat qilgan odamlardan biri shu. Eng birinchi xiyonat qildi shu. Hazratni haqorat qilib, so'kib yurgan boladan pul olib, o'shani aytganda qilib yuribdi. Amerikadagi o'shani traktchi. Bularga qarz berib turadi. Yana o'sha oldi berdilarda, eshitib qolarsizlar, Abu Muslim tanigan odamlarni deyarli hammasidan pul olgan, deyarli hammasini uxlatgan. Mandan ham 500 dollar qarzi bor. Shuna bo'ling. Pul oldi berdi qilmanglar ya'ni. Beshbonovga borganda pul so'rab qolsa bermanglar. Uxlatadi. Bu nima uchun gapiryapman buni? Zohid Kavsariyni adashgan toifa deyapti. Tasavvufni nima deyapti? Bular deydi, xululchilar deyapti. Ahli sunna val jamoaga mutlaqo qarshi gaplarni gapiryapti. Bunga buyurtma qilayotgan odamlardan nimadir olgan, shuni ishini qilyapti bu bola. To'g'rimi shu gap? Noto'g'ri. Hazrat shogirdi shunaqa bo'ladimi? Zohid Kavsariyni adashgan deydimi Hazrat shogirdi? Demaydiki. Demaydi. Men kechagi suhbatimda aytdim. Herman Van Berry taktikasi bunda. Herman Van Berry musulmon qiyofasida oqsoq darvish bo'lib, musulmonlarning ichiga kirib, o'zini juda qobiliyatli ko'rsatgan, aslida strategik ishlar bilan shug'ullangan. Van Berry musulmon emas edi, Abu Muslimni umid qilamiz musulmon, lekin islomga zarar berayotgan. Ahli sunna val jamoaning ichiga virus bo'lib tarqatayotgan, ya'ni noto'g'ri fikrlarni tarqatayotgan odam. Mubashshir domla bilan bir kuni bir joyda chaqirdi, meni chaqirdi. Mubashshir aka olib oldim. O'shani ham gapirib yozib yuribdi ekan. Taklif qildim, qochib yuribdi bular deb. Yolg'onchi bo'ladi. 2 soatcha o'tirdik. Men yozib qo'yganman, suhbatlari turibdi menda. Ana ba'zi gaplarni gapirdi, meni qo'limda Fiqhul Akbarning sharhi bor, Ali Qorini. U aytayaptiki, Rumiy xululchi bo'lgan deyapti. Jaloliddin Rumiy xululchilardan. Xululni bilasizlar. Dedi keyin, men dedi Ali Qorini hurmat qilaman dedi. Deyodi, kakaras Ali Qorining kitobi turibdi. Ochdim, 49-ning qaysi betida Rumiy haqida gapi bor. O'qichi dedim. Rumiy rahimahulloh degan. Ali Qori. Agar Rumiy xululchilardan bo'lsa, Ali Qori uni rahimahulloh demaydi. To'g'rimi? Xulul masalasidagi ba'zi gaplardan ehtimol gapirgan Rumiy. Unga raddiya bergan, lekin rahimahulloh degan. O'qi desam o'qishni bilmayman deydi. Sen o'qishni bilmasang nimaga aralashyapsan bularga dedik. Bo'ldi endi aralashmayman dedi. O'sha kun tavba qildi, bizni ko'zimizga juda chiroyli bo'ldi. Mubashshir aka siz bilan ishlayman dedi. Bo'ldi siz bilan ishlayman dedi menga ham. Men tayyorman. Har qanaqa payt kel dedim. Senzurasiz suhbat qilamiz dedi. Men tayyorman. Qachon senzura bo'ldi menda dedim. Bo'pti dedi. Ketdi o'sha kuni yo qo'ydi. Ya'ni arabchani bilmagan gapirmasimish, meni gapirmaydigan qilib ketishdi, qilib o'sha kuni yo xiyonat qildi. O'sha kunni o'zida 1 soat o'tmasdan. Keyin telefon qildi, "Sen bilan gaplashmaymiz" dedik. Bo'ldi, aloqani uzganmiz. Ya'ni Abu Muslim dini profil emas. Dini profil emas. Islom uzni men qilganman deb yuribdi ko'p joyda. Ana o'zing qil islom onlaynni qil, islomimizga o'xshatchi. Islom uzni Hazrat islom us qilgan. Men bu yoqqa o'taymi? Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka va natubu ilayk va akhiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. Sizlarga ruxsat aka, mashinani olib qo'yinglar. Sog' bo'ling. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Salomat bo'lsinlar. Yaqin. Mashinasi bor, tez olib qo'yinglar. Bo'lmaydi. Assalomu alaykum.
Baraka, burada mısın? Yaşlı mısın? Gel. Yaman abi. Kıram. Kıyafam hocam. Doğru, doğru. Aleyküm selam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şöyle kontrol edeyim. Bismillah. Hop. Hadisni matni Bismillahirrahmanirrahim. Udul sifatli insonlar har doim bo'lishi haqida hadisni sharhlab bersangiz, biz ularni qanday tanib olamiz debdilar. Udullar haqidagi hadisni matni 100% esimda yo'q, lekin ma'nosi esimda. Udul kim edi? Udul o'sha haqdan boshqa tomonga moyil bo'lmaydigan, adolat bilan yuradigan sifatli shaxslar haqida kelgan va ularni muxoliflari ularga zarar bera olmaydi. Bid'atchilarning bid'ati ularni qilayotgan ishidan to'xtatib qo'ya olmaydi. Kabi ma'nolar bor. Xo'p, bu ma'nolardan ulamolar bil ittifoq ahli sunna val jamoani aytishgan va zamon, davr bosqichlarida ba'zan muhaddislarni aytishgan, sanat bo'yicha mashhur bo'lgan muhaddislarni ba'zan ham muhaddis ham dirayatga qobiliyati bor, ya'ni fuqaholarni aytilgan. O'zining zamonasini fuqaholari. Muhaddislar degan davrlarda hadisga, ya'ni sanatga har turli kizib, buxton, yolg'on, munkar gaplarni qo'shadigan odamlar chiqqan paytida bular o'sha narsani to'g'rilashgan. Ba'zi rivoyatlar bor, Harun ar-Rashidni oldiga bir odamni olib kelishgan. Payg'ambar alayhissalomning hadislari deb to'qigan hadislarni tarqatgan odamni. Unga jazo qo'llaganda aytganki, "Meni ku degan o'ldirarsan" degan. Lekin 1000 ta hadisni hadis to'plamiga kiritib yubordim degan. 1000 ta hadisni. Uni nima qilasan degan. Deganda xalifa aytganki, "Sen xotirjam bo'laver" degan. Bizni ummatning ichida Abdulloh ibn Muborak, Sufyon as-Savri, Ibn Sirinlar bor. Ular o hadislarni g'alvirda g'alvirlagandek to'g'rilab beradi deyshgan. Ana o'shalar udullar. Zamonasining udullari. Keyin aqidada muammo chiqdi. Aqida masalasida nima bo'ldi? Hali bir tomondan Mu'tazila bosh ko'tardi, bir tomondan Jahmiylar, bir tomondan Mujassimalar. Aqida nima bo'lib ketdi? Loyqalanib ketdi. O'sha paytda kim chiqdi udul safiga? Maturidiylar chiqdi, Ash'ariylar chiqdi, Nasafiylar chiqdi, Boqilloniylar chiqdi. Bular hammasi islom tarixida juda katta karvonni tashkil qiladi. Unga tosh otiladi. Bid'atchilar doim ularni yomonlaydi, lekin ularning yomonlashlari hech qachon foyda bermaydi. Demak, tarixga qaraymiz. Tarixga qarasak, udullar ahli sunna val jamoa sifatida shakllangan jamoa. Fiqhda 4 mazhab, hadisda muhaddislar jamoasi, aqidada aqida ulamolari udul hisoblanadi. Mana shu karvonning davomchilari, shuni himoya qilib shu yo'lda yurganlar udullar safida bo'ladi. Ularga tosh otadiganlar, ularni adashganga chiqaradiganlar, ularga sahih rivoyatlar yetib bormagan degan ta'na qiladiganlar udullarga muxoliflar hisoblanadi. La yadurruhum man xolafahum. Ularga muxolif bo'lganlarning zararlari tegmaydi. Qisqaroq shu bu haqida. Aytsinmi, aytmasinmi? Xo'p. Aytadiganini aytinglar bo'lmasa. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alaykum assalom. Sizga kattakon rahmat. Alloh kelgan kelib bizga suhbat qilib bergan soatlaringizni ibodat soatlaridan deb yozsin. Amin. Bizlarni ahli zikrlardan qilsin. Qizlarimizni ham, bizlarni ham qiziqtirgan savollardan biri. Bularning barchalari Qur'on bilan bugungi kunda mashg'ul. Ba'zilari hifzida, ba'zilari bo'lsa qiroatlarni o'rganish bo'yicha harakatlarda turishibdi qizlar. Inshaalloh, Alloh xayr. Bularda tug'iladigan savollardan biri,
biz Rasul Usmoniy haqida kitoblar o'rganyapmiz, xususan Jazariy matnini sharhida o'qiyapmiz, ko'ryapmiz. Xo'p, bularda tug'ilib turgan haqli savollardan bittasi Qur'oni Karimni qiroatlar bobiga kirarkanmiz biz usullar va farshlarni o'rganamiz. Usullar ko'p tushunarli, bizga tajvidiy qoidalarga oid har bir qorini o'zini istinboti bilan avval o'zi qiroatdan kelgan, keyin jiroyasini o'zlari tuzishgan deb o'rganamiz. Lekin bularda bor fikrlardan biri bu farsh to'g'risida. Masalan, oyatlarning ayrimlarida biz rivoyat emasizda, masalan, vali yaqulu darosta deb keladigan bo'lsa, Ibn Zakvonning rivoyatlarida vali yaqulu darosat shaklida yoki bo'lmasam, gohida so'zlarning mutlaqo az tahtahu fawqahu nimalarida farq bo'ladi-yu nuqtalarida. Lekin ma'nolari umuman chiqarilganda asoslari o'zaklari boshqacha bo'lib ketadi. Masalan, anshorni yoki ambatsna so'zlarga almashib ketadi rivoyatlar o'rtasida. Bu rivoyatlar o'rtasidagi tafovutlarning tafsir ilmiga ta'siri qanchalik? Ma'no berganda qanchalik o'zgarish bo'ladi deb so'ramoqchi edim. Xo'p, rahmat. Bu o'zi asosan payg'ambar alayhi salatu vasallamni ya'ni sahih sanatda kelgan ba'zi rivoyatlarda aytgan gaplari bor. Menga Qur'on 7 ahrufda nozil bo'ldi deganlar. 7 ahruf to'g'risida ulamolarning ixtiloflari ko'p. Bitta jihat shu qiroatdagi ya'ni vajihlar to'g'risida ya'ni aytilgan yoki ma'nolardagi vajihlar aytilgan bittasi shu. Hazrat Umar radhiyallohu anhu masjidda bir odamni boshqacha qiroat qilayotganligini ko'rib qolganlar. Ko'rib qolib, to'xtab namoz tugatgandan keyin chaqirib aytganlar, bu qiroat nimaga bunaqa qilyapsan deganda, menga shunday payg'ambar alayhissalom o'rgatdilar degan. Sen yolg'on gapiryapsan deb olib Rasulullohni oldilariga olib kelgan. Buni balki o'qigansizlar. Shunda o'qchi deganlar, o'qiganda hakada unzila ilayya deganlar. Mana shunaqa nozil bo'ldi menga deganlar. Hazrat Umarga qarab sen o'qchi deganlar. O'qishi o'zlarining qiroatlarini. Mana shunda nozil bo'ldi menga deganlar. Hazrat Umar hayron bo'lib qolganlar. Qanaqasiga ikki xil deganda ibadi shayton ya Umar deganlar. Shaytonni ketqasi uzoqlashtir. Menga Qur'on 7 ahrufda nozil bo'ldi deganlar. Bitta vajihni olganlar bu rivoyatni ohod bo'lsa-da ma'nosidan olishgan. Endi hatto o'zakda, ya'ni vaznda o'zgarib ketsa ta'sir bo'ladimi desa, bo'ladi ta'siri. Qanaqa ma'noda ta'sir bo'ladi desa, ma'noni boyishligiga ta'sir qiladi. Boyiydi ma'no. Ikkalasini ham vajhida to'g'ri. Masalan, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innama yakhshalloha min ibadihi al-ulama. To'g'rimi? Mana shu qiroatni yana mutawatir bor qanaqa edi u? Innama yakhshallohu min ibadihi al-ulama. Ulamo zotlaridan Alloh qo'rqadi degan vajhi bor. Qanaqa qilib qo'rqish mumkin Alloh taolo desa, Alloh taoloda qo'rquv sifatini bermaymiz. Bu joyda majoz bor. Ya'ni eng xatarli ishni qiladiganlar ulamolar bo'lishi mumkin degan ma'nosi bor. Bu vajhni beradi bizga. Ma'noni kengaytiradi. Masalan, "Oma xalaqatul jinna val insa illa liya'budun." Liya'budun bir qiroat bor, tafsir deydi ulamolar, liya'rifun. Ibodatning ma'nosi ma'rifat ekanligi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu modanam bir qancha shunga o'xshagan hodisalar aytilgan va bunda ma'noning boyishligiga xizmat qiladi. Agar mutawatir bo'lsa, qiroatning bizga yetib kelishligidagi mutawatirlik bo'lsa, o'shanga ko'ra ijtihodlarning ma'nosini boyitadi, quvvatlaydi. U hech qachon Qur'onga ta'na yetkaza olmaydi. Qur'onga ta'na bera olmaydi. Hazrati Imom Buxoriyning sahih to'plamlarini ko'rsangiz, qiroatlarida mutlaqo bitta biz hozir o'rganayotgan tizimdagi qiroatni keltirmagan. Har doim o'zi bilgan qiroatlarni keltirgan. Imom Buxoriy qiroatlar bo'yicha mutaxassis bo'lgan o'zi. Qori bo'lgan, murattab bo'lgan va hamma sanatlarni bilgan u odam. O'zi bilgan qiroatlarni sanadini, ya'ni keltirgan. Keyin nizom bo'ldi-yu bular, tartibga solish keyin bo'ldi. Ya'ni foydasi bor. Boyish ma'nosida. Xo'p. Usul ulumi Qur'ondan dars o'tyapsizlar?
Kitabı ne istedim? Sizler bir mi sizler hazır? Ulumun Kur'an degen fan var. Yaxşı uzlaştırış gerek. Kur'an okuyan adam onu organiş gerek. Ulumun Kur'an'da batafsil bayanları var şularını. Uşa sabahat-ı ahruf haqıda qaysi cihattan kanday. Uşa İroplar uzgarışligiyem sabahat-ı ahrufke kiradı mı, kirmeydi mi? Mano ayt işte. Yok ki mesela ahkam uçun alakıda, mutaşabih alakıda, halal meselesi, haram meselesi, tevhid meselesi, tarih meselesi. Maşına kakalı bölüşken. Şunlardan bittesi siz bergen savallarga alakadar. Bölgen. Yani önüme saval. Cuma'ya hali yarımda buysa 15-12 minit var. Selamünaleyküm. Aleyküm selam, rahmetullahi, barakatuh. Hazır telefonlarda ihtiyat gerizlerde ablakantar yaptız. Şu Samarkandı, Zufar'da nakalarda khususen. Sağolun şöyle ki, mesela Samarkandı'nın uzlarını nakal. Kanallar, İhlas Ork'ta fakat Samarkandımız başka ustozlar, başka yunanışlarım köp çıkayıp köp. Sonuçta o dey, mal insanın ruhu yetişkeyen buraya ölçün fakat internetten kıdırıp topuk göreyinize İhlas Ork'tikinden kör yaptı de. Lekin onda Samarkandı yok, başka ustoz. Lekin İhlas Ork'ta barbara nakar, Kanada'dan çıkar. O şeylerim, o şey, tahkiklengen doğru sekilip gitmedi mi? Başka, lekin İhlas Ork'ta olmadan, lekin başka ustoz o da mı? Oddiy mavzum, Qur'on, mandal Qur'on mavzularda ders beriladi. Xo'p, tushunarli. Ya'ni dini qo'mitani anaqasi bor. Nima deydi? Ekspert guruhi bor. Ekspert guruhi ixlos orgni agar taqiqlanganlar saytiga kiritgan bo'lsa, kitobidan yoki telefonidan yoki kompyuterdan ixlos org chiqqan bo'lsa, to uni men Samarqandni eshitmaganman, palon narsani ko'rganman deb isbotlaguncha boshqa muammo bo'lishi mumkin. Boshqa muammo bo'lishi mumkin. Sal latoifroq bir gap bor. O'rmonda quyonni terisi shilinsin deb qaror chiqsa, tulki qochib ketayotganmish. Tulkiga sen nima qochib ketyapsan? Quyonni terisini shilish kerak. Desa, aytibdiki, oldin shilib, keyin tekshiradiganlar bor. To o'zimni tulkiligimni isbotlaguncha terim shilinib ketib qolmasin deb qochyapman degan. U ixlos orkni ko'rayotgan odam, u terisi shilinib to o'zini oqlaguncha muammo bo'lish ehtimoli bor. Muallim insonning boshqachadan o'rgansin. Endi sizlar bu savolni beryapsizlar, sizlarga kelgan odamga nisbatan yo'nalish ko'rsatasizlar-da, lekin sizlarga bu o'zingizlarga yarashmaydi, nimaga? Daryoning ichida o'tiribsizlar, suv so'rayotgan bo'lib qolasizlar. Bu yerda o'zidan foydalanib, sizlardan so'ragan odamlarni o'zingizlarga bog'langlar. Sizlar rasmiy doirada odamlarni to'g'ri yo'lga soladigan va o'sha udul sifatiga nomzod odamlarsizlar, nomzodsizlar, ayollar jabhasiga javobgarsizlar. Bundan keyin ham inshaalloh robbil alamin. Alloh taolo muvaffaq qilsin, ya'ni o'zi muhofaza qilsin. Ozchiliksizlar, lekin ummatga tatigulik kadrsizlar. Mana shu masalalarda zirak bo'lishinglar kerak. Ixlos org taqiqlangan saytlardan. Men buni bir diniy profil sifatida gapirmayapman. Voqealikni aytayapman. Voqealikda shu taqiqlangan. Ta onu ispatlaguncha muammo bo'lib qolish ehtimoli ko'p. Undan ogohlantirish kerak. Uni tavsiya qilmaslik kerak. Tushunadingmi? Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. اللهم أتي نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها فروردگارا وسنگلرمزنا اوقيتكن ilimlariga barakat bergin qalblariga ilimni manfaatlarini joylashtirgin boshqa millat xalq xalqimizga xudo taolo bulardan
ko'p manfaatli ilmlar tarqalishligini nasib qilgin. Bularga ta'lim berayotgan ustozlarini Xudo taolo umrlarini uzoq, tani jonlarini sog', oilalarini o'zing tinch totuv qilgin. Dunyoda qilayotgan amallariga Nabiy sallallohu alayhi va sallam va'da qilgan ulkan ajrlardan, mukofotlardan o'zing ato qilgin. Va sallallohu va sallama ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allohu akbar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.